Hammaga assalomu alaykum guys. Bugun biz sizlar bilan TryHackMe'dagi Red degan machine haqida gaplashamiz. Anchadan beri ishonasizlarmi, bunaqa qiziq machine ishlamagandim. Sababi ancha bo'ldi machine ishlamaganimga. Qiziq, menga ham qiziq bo'ldi. Redni ishlab chiqdim. Birga ko'rib chiqamiz. Adashmasam 2 kun bo'ldi ishlab chiqqanimga. Redni demak, ko'ramiz. Nimada o'rganamiz o'zi bunda. Keldi birinchi ko'raylik. O'zim ham esimda yo'q. Demak, men doimgidek NVDA foydalanaman. Agar bizga tezroq kerak bo'ladigan bo'lsa, bizda Raskelimiz bor. Dash A bilan IP adresini berdim. 22 va 80 da chiqdi. Demak, men doimgidek brauzerga qaytaman. Bu yerdan mana sevimli Kaido'ni ochaman. Okey. Kaido'ni yangi versiyalar chiqyapti, relizda botdi, ko'rishingiz mumkin, o'rganib chiqishingiz mumkin. Yomon emas. Hozirgacha ishlatgan bo'lsam, menga hech qanaqa minus tarafi ko'rinmadi bundan. Demak, ko'ramiz. Men Kaido'ni proxisini yoqaman va IP adresini kiritdim bu yerga. Boradigan bo'lsam, menda aytayapti index.php va page ko'rayotganingizdek URL cho'ta не то, ya'ni page va home html. Ya'ni qaysidir joydan olib kelyapti. Home html, ya'ni agarda tasavvur qilishingiz uchun bizada nima bor hozir? Masalan, hozirda uni pz var w.html turibdi. Misol uchun va bu page degan qismini home html. Home html qayerda? Home html demak shu yerda bo'ladi. Home HTML demek shu yerda bo'ladi, Home HTML ni olib kelib beradi. Agarda biza bunaqa sistema qiladigan bo'lsa, ya'ni local file inclusion deyiladi, LFI hujumidan foydalangan holda boshqa bir joydan olib kelib beradigan bo'lsa, to'g'ri, agarda biza page Home HTML beradigan bo'lsak, shu yerdan o'zidan olib kelib beradi bizga. Lekin men yerda keladigan bo'lsam va aytadigan bo'lsam, aynan sen menga olib kelib bergan Home HTML emas, balkim root pezda joylashgan etc config, ya'ni etc bizani configimizda turadi o'tdi. PSLD faylini. Ya'ni shuni olib kelib ber. etc PSLD ya'ni hamma o'qiy oladigan fayllardan hisoblanadi va spot uchun, ya'ni proof uchun ham aynan etc PSLD ni o'qishadi LFI anunda, LFI hujumlarida. Demak, biz hozirda xuddi shu narsani qilib ko'ramiz. var w.html qismidan etc PSLD men kelaman botga, botga beramiz. Demak, nimadir o'xshadim, nimadir bo'ldimi? Nope, bizda hech narsa yo'q. Keyingi variant bu bizda PHP filtrlardan foydalanish. PHP filtridan hozir foydalanib ko'ramiz. Hozirda olib kelayotgan paytda aynan bu filtrni, ushbu LFI dan hujumni qilayotgan paytimizda filtrni o'tish maqsadida biz nima qilamiz hozir? Biz aynan filtrdan foydalanamiz. Ya'ni PHP ni o'zining filtridan PHP filter LFI deb yozamiz. Okey, bizga chiqib keladi. Keldi, shuni ko'ramiz. File inclusion o'zida ham anus bor edi. For listi bizani tekshirib olsin. O'zining for listi ham bor edi. Agar LFI tekshiradigan bo'lsanglar, buni ham ko'ramiz hozir. Keldi. Uni pz adashmasam o'sha har xil o'tkazgan joylarga qarab, lekin checklist ichida turadi. For listni ichidagi checklist ichidagi bilmam discovery va LFI ni ichida tursa kerak. LFI, Discovery, LFI shu qaysi bittasi? LFI da o'shadan keyin eng mashhurlari o'sha JHDX ni ishlatishadi. Balki Fuzzy'dadir. Adashganlar Fuzzy yoki Discovery'da. Demak, biz shunga qaytamiz. PS filters when standard LFI fails deyapti. Kelinglar oddiy LFI to'g'ri bizda o'xshamadi, ya'ni var w.html qilib ko'rdik, bizga olib kelib bermadi. Va shu sababli biz hozirda aynan PHP filtrdan foydalanib ko'ramiz. Mana bu ishlatilgan resource sifatida faqatgina menga payl o'chasi kerak. PHP filter read convert base64 va resource sifatida index PHP ni beramiz. Okey, men aynan shuni olaman. PHP qismidan qatdan PHP ligini bilotganimizdan bitta ko'ramiz. Ko'rganimizda site PHP da qilingan. Demak, page ni beraman va PHP filtrda index PHP emas, balkim menga enrida etc pswd ni olib kelib ber deb aytdim. Okey, menga etc pswd ni olib kelib berdi, faqatgina ko'rayotganingizdek basic C4 da enkodlangan.
Demak, biz buni shunchaki copy qilamiz va bu yerga qaytamiz. Ikkinchi terminalni ochamiz va shu bilan echo-n bilan. Echo-n adashmayotgan bo'lsam, space'larni ham ignore qilgan holatda degan option edi. Shuning uchun men buni beraman va copy paste qildim va biz bu yerdan basic1 dekod qilamiz. Ajoyib. Biz HTTP serverni qo'lga kiritib oldik. Xo'p, bizda kimlar bor ekan? Root default keladi, blue va red bor ekan. Demak, blue va red. Okay, boshqa qolganlar servislarimizni. Demak, men qilmoqchi bo'lgan narsam aynan home ni ichida turgan. Agar sizlar LFI bo'ladigan bo'lsa, har doim emas, no kezi keladigan qaysi bitta balkim real pentestlarda uchratib qolishi mumkin. Bu sal real yaqin emas. Agar DevOps bilmagan odam qilgan bo'lsa, no lekin agarda ba'zi holatda bo'lishi mumkin. Blue va red degan usullarimiz bor. Biz birinchi galda kelamiz va bu yerda yozgan tarixlarni ko'ramiz. Ya'ni bash history'ni ko'ramiz hozir bu yerdan. Men aytaman home ni ichida turgan, red ni ichida turgan bash history'ni deb o'qimoqchiman. Okay, bash history yo'q ekan, aynan red userda. Demak, blue da bo'lishi mumkin. Blue da basic ham keldi. Demak, buni ham olamiz, copy qilamiz. Balki blue'da SSH ni IDRSS ni ham olishinglar mumkin. Agar IDRSS public key authorized keys ga qo'shilgan bo'lsa. Ya'ni biz IDRSS key bilan kira olishimiz mumkin edi. Kelib birinchi galda shuni o'qib ko'raylik. Echo bilan beraman. -n base64-code. Oh, sorry. -code. Demak, echo rules qilgan ekan, hashket bilan nimagadir reminder degan faylni -r rules bilan base64 rule dan foydalangan holda pastlist ga qo'shgan va pastlist.txt ni o'qigan va shu bilan o'chirib olgan va shu bilan hashketni o'chirib olib degan. Demak, bash history'da, ya'ni u hozirgacha yozgan tarixda shu narsalar bor ekan. Men nima qilaman? Men kelaman, menga reminder degan fayl borligini men bildim. Kelamiz va blue ni ichida turgan reminder faylni olmoqchiman. Okay, menga olib keldi. echo-n base64-code. Super password. Okay. Demak, buni hozirda hashket bilan foydalanyapti. Aslida out, ya'ni bu reminder faylimizdan foydalangan holda base64 rule da bir nechta base64 rulelar bor. Ya'ni misol uchun tasavvur qiling, sizlarning parolinglar bor. Parolinglar misol uchun your password is masalan Shodiyor, to'g'rimi? Men shunaqa parol qo'yaman hamma joyga. Shodiyor degan parolim bor. Gmail akkauntimga kirsanglar bo'ladi. Shodiyor masalan 001 deb qo'ydim. Shunaqa parolni ishlataman. Demak, masalan, Shodiyor 001 degan parol bor, to'g'rimi? Va o'tga sizlar base64 rule degan, ya'ni qoidani qo'yishinglar mumkin. Qoidada qanaqa bo'ladi? Bekorga base64 deyilmagan, ya'ni 64 ta eng yaxshi bo'lgan qoidalardan bittasi. U qoidalarda har xil odamlar bor. Har xil odamlar, masalan, men unda qo'ymayman. Faqatgina shunaqa raqam bilan ismimni qo'yaman. Lekin o'zini xavfsizligini yaxshi ta'minlagan odamlar aynan yaxshi parollar va simvollar ishlatishadi. Misol uchun unda ishlatishadi. Masalan, shunaqa simvollar ishlatishadi. Balkim raqamlarni har xil turlardan ishlatishadi. Lekin ko'proq o'sha simvollardan ishlatishadi. Va mana shu aynan bizning base64 rule'imizda ham aynan shu simvollardan foydalangan holda bizning parolimizni topishga harakat qiladi. Ya'ni parolimizni topishga harakat qiladi. Bu qanaqa? Masalan, men o'zi doimo Shodiyor 001 qo'yib yuraman hamma joyga parolimni. Lekin men keldim Shodiyor 001 qilishni o'rniga bir kun o'zimni xavfsizligini ta'minlagan holatda undo va sabachkani qo'ydim. Ya'ni mailkan. Qo'ygandan keyin buni parolni, ya'ni Volis'da Shodiyor 001 chiqadi. Ya'ni Rockin bilan buzatgan payt deyiladi. Lekin nimagadir men o'zimni xavfsizligini ta'minlab turib 001 qilib turib undo sabachkani beraman. Va shundan keyin mana base64 rule'imni ichida aynan undo bilan sabachkani ketidan qo'ygan degan qoidasi bor. Va shu sababli hakerlar qachonki oddiy parollarni topolmagandan keyin ular base64, ya'ni faqat base64 emas, rule'lardan foydalanish boshlaydi. Ya'ni rule based attacks deyiladi. Qoidalardan foydalangan holda buzish deyiladi. Shodiyor 001 va o'tda tasavvur qiling, shu topishda undo va mailkani qo'ygan holatda mana parolimni. Demak, mana parolim shu ekan va shu bilan kirishadi. Endi bu hozirgi holatimizga men kelamiz. Super passwordimiz bor ekan. Bu yerda hozir hashket aslida out reminderni -r bilan hashket base64 rule'da va uni pastlist, ya'ni bitta password list qilib turib shakllantiramiz ekan. Men kelaman unda super passwordni copy qilamiz. Unda qolib ketdi. Buni qaysinga reminderga
qo'yib ko'ramiz. Bo'ldi. Ajoyib. Men endilikda hashketni olaman va pastlistga aylantirib qo'yamiz. Basic bu. Menimcha yo'q hozir Basic C6 bor. Da Basic C6 bor. Hozir menga pastlist, ya'ni bir qancha pastlist chiqadi. Demak, biz endilikda tushunishimiz mumkin. Bizning pastlistlarimizdan foydalangan holda SSH brute forcing ketadi. Chunki bu yerda bitta, ikkita, uchta, 10 ta parol emas, balki 10 tadan ko'proq parollar bo'lishi ham mumkin. Demak, men kelaman, -n, men pastlistni ko'ra olaman, 66 da, ya'ni 66 ta qoidadan foydalangan holda men parolni chiqarib berdi va endilikda biz nima qilamiz? Endilikda biz brute forcingni amalga oshiramiz. Bizda hozir blue degan user bor, ya'ni blue degan userni hozirda biz bash history'sini o'qidik. Ya'ni bash history'sini o'qidik va parollarni shakllantirib oldik o'zimiz uchun. Endilikda nima qilamiz? SSH, hazillashdim, Hydra -l blue user -p, ya'ni katta p beraman, sababi men parol listim. Ya'ni agarda bitta parol bo'lgan bo'lsa, ya'ni single password deyiladi. Oddiy kichkina p bersanglar bo'ladi. Lekin agarda katta p yoki katta l berayotganingizda sizlarning qanaqadir 10 ta, 20 ta, 30 ta, 40 taga yaqin user yoki parollar bo'lishi mumkin. Va bundan sizlar o'sha list deyiladi. Shuning uchun men -p beraman. Va aytamiz, shu o'zidagi pastlistdan foydalan, qaytga SSH IP-shkani beraylik faqat. IP-shkamizni beraman. Okay, enter bosdim. Ajoyib. Bo'lib, parol brute forcing amalga oshirildi va 66 ta login try-out, ya'ni 66 ta parollarni birma-bir kirgizib chiqadi. Bu yerda brute force ketadi, Hydradan foydalangan holda. Har xil odamlar Hydra deydi, bir xillari Hydra deydi. Demak, super passwordni olaman bu yerdan va biz o'zimizni SSH blue degan userimizga kirishni harakat qilamiz. Blue degan userga kiraman. Yes. Passwordim bor. Passwordimni olaman. Passwordimni qo'ydim. Okay. Password olmadi. Yoki nima, xato password qo'ydim yoki de password olmadi. Yana bir marta qo'yib ko'ramiz. Kirgizmayapti. Bo'lishi mumkin emas agar men redga kiradigan bo'lsam shu paroldan. Demak, qaytadan brute force ko'ramiz. Xo'p, menda birinchi shu parol chiqarib bergandim. Menimcha endi parollar dynamic, ya'ni dinamichni doimo o'zgarib turar ekan. Passwordni berdim, faqatgina men red emas, qaysi blue kiritdim. Passwordni, passwordni berdim. Menimcha men bilan bular rostdan yashotdi. Permission denied public key. Yo my guys, nimaga buni paroli agar dinamichni bo'lgan bo'lsa ham paroli doimiy tarzda o'zgarib boradi. Drown or plus. No. Bu i. Buni kirayotgan bo'lsam, passwordni ham berayotgan bo'lsam, billi. Men muammo bor ekanlikmi? Ls qildim, bu yerda flag bor. Flagni lekin biz nima qilamiz? O'qimaymiz. Demak, birinchi flagimiz bor. Kelinglar endi ikkinchi flagdan nima deyapti? Birinchi flagni oldi, ikkinchi flag. What is the second flag? And what is the third flag? 3 ta flag bor ekan. Demak, rootda, userda va yana qayerdadir. Men nima qilaman? TMPga o'taman. O'tgan holatimda bizani sevimli oh my, qaranglar, you really think you can take down my machine blue? Demak, hozir tushunishlik uchun qanchadir soniyadan so'ng, ya'ni timeout qo'yib qo'ygan, qaysidir soniyadan so'ng menga har xil o'zi bergan, ya'ni mana shu mashinani yaratgan odam, ya'ni qilgan odam shunaqa tekstlarni berar ekan. Ko'rasizlarmi? Demak, muammosi yo'q, prosta tak shunaqa tekstlarni berar ekan, aynan sizlarning motivatsiyalarni tushirish uchun. Bu ham qiziq lekin. Men kelaman bu yerdan locate limpis. Okay, men limpisni qo'yaman bu yerga. Limpisim bor. Python serverimni yoqaman. Ya'ni men Python serverimda foydalangan holda lokalniyda aytaman ki ollaring meni shunaqa parolim bor. Mana shunaqa server qilib qo'ydim. Ya'ni hamma kelib turib olsin degandaki bera olmay ekan. Demak, men IP adresimni ko'rib oldim. Okay, men yetadi endi. Tezlik bilan qilishimiz kerak. http botdan limpis.sh.
Ya'ni mana local IP adresim chunki men bu yerdan nima qildim? Server qilib qo'yganman. Olympus bor. olympus.ch ishlatishim kerak. 5 olympus.ch. Ajoyib, olympus ketyapti. To'xtaydi. Nima uchun nima uchun kirgan holatda LSHLA qilib boshqa joylarga o'tib ko'rmadim. Darrov men anonga kirib ketib qoldim. Blue IP shkani 10.114.143 10.114.143 adashmasam 80 edi. Okey, passwordni beraman. Kirib oldim. Bu terminaldan manual enumeration qilishni boshlayman, ya'ni qo'lda SSH bor, reminder. Demak, bizda red and blue bor. HTTPS qilaman. USB Max, System Disk, Core Down, Blue, Red. O'sha output. Operating tekshiraman, 3-tomon ilovalarini. Rotation'si yo'q. Var tekshiramiz. Var ichidagi W tekshirlik. Balki nimadir chiqib qolar. W ichida o'sha HTML. Portfolio, sign up. Demak, buni qilaylik. Grep qilamiz. -r rekursiv tarzda passwordni. Ajoyib. Pass. Forget password. Pass. To'xtaydi, demak. Kattaroq passda beriladi. Ko'proq pass berib ko'raylik. Nope. Unday bo'lsa, bunday tarzda password beramiz. Katta bilan berib ko'raylik, nimadir chiqsa kerak. Yo'q, qizig'i hech narsa chiqmayapti. Bizda index bor, readme bor, sign in bor, sign up bor. Kontaktlar bor, about bor. Bu yerda polli template'lar ketyapti. Bizga qiziq emas bular. Bizga shu qiziq. Ana ham bo'pti ekan, qarang. Nima deyapti? Rows are road, but bizga kerak emas bu yozuvlari. Tepadan boshlab enumeration qilib kelaveramiz. Bu yerda bizga nimadirlar chiqarib bergan bo'lish kerak limpimizni. Demak, boshladim. Bu avtomatik tarzda bizga enumerate qilib beradi. Bu default narsalar. Buni ham ko'rdik. Bular shart emas. Bular ham shart emas. Hop. Bular ham shart emas. Password ochamiz. Capnet admin, capnet row. Hop, bu yerda servis ishlayotganligi Apache. Bu yerda BNSH bilan bir bola ishlayotdi ekan. bin 5. Qaraylik, mana bu yerda 5-c no hub, 5-i dev red rules tcm va 9001. Okey. Bitta aytaman, bu yerda hozir reversal ketyapti. Ya'ni shell ketyapti. Biz bu yerda reversal emas, o'zimizdan shellimizni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Red rules tcm bu etc hostga qo'shishimiz kerak ekan. etc hostga aynan target IP adresimiz, balkim o'zimizdan IP adresimizdan qo'yishimiz kerak. Va shunda bizga reversal qaytib keladi va bu red user satishyapti. Ajoyib. Qaranglar, demak, men kelaman, red rules tcm ko'rishim kerak. Password ochamiz. Nimalar bor? Nimalar qiziq narsalarimiz bor bizda yana. Hop. Unaqa bo'lsa sudda chalib ko'rlik. Password dynamic lekin bunda manimcha parol o'zgargan bo'lsa kerak. Not run sudo on red. Sudo on red. You may not sudo on red. Red bu hostname. Red user deb o'ylayman. Demak, etc hostga bizga do'st bo'lish kerak. Root va admga agarda men keladigan bo'lsam va bu yerga o'zimni IP shkam qo'yadigan bo'lsam, mana IP shkam config qilamiz. Olaman va aytaman red rule, ya'ni red nimada rules midi? Red rules. Red rules tcm ekan. Red rules tcm ni olman va etc hostga jo'natiraman. Out of machine blue deyapti. Cat etc hosts. Okey, red qo'shildi. Men kelaman doim rel rob
netga -nlvp 900. rl drop ya'ni sizlarni shield ya'ni yana ham standardroq qilib beradi ekan. Okey, menga qaytib kelish kerak, callback. Reverse qaytib kelish kerak va men hozir sistemaga kirganimdan keyin right userda bo'lishim kerak. Hop. Bu yerda yana qiziqarli narsalarimiz bormikan? Bor bo'lsa, qanaqalari? Hop, pastga o'tamiz. Okey, cho'ta buluni yomon ko'rar ekan, right? Hayotda ham shunaqa. Desam, hazillashyapman. Biz doim buluvchilarni yaxshi ko'ramiz. Right bo'lsa ham. Hop. CV ko'rsatyapti, lekin bilmaydi. Flag 2, flag bor ekan. Qaraylik. Va buni o'zini switch. Hop, buni bildi. Etc hostni ham biz bildi. Etc hostga qo'shib olamiz. Yana nimada bor bizda? Bor backup stations'ni ko'rmadim. Bu history fayli. Bizani negadir kelmayapti hali ham callback'imiz. Hop. So ko'p-ku. There is no way you are going to own this machine not. Qaraylik. Ma etc hostni bir ham bir qarayman. Red rules teacham, to'g'rimi? Red rules teacham. Red rules.teacham. Demak, shunga callback etish kerak. Red rules. Okey, bundan machine tugadi. Bu ham chiqib ketdi nimagadir. Qanchadir vaqtdan keyin chiqib ketyaptim. Say bye to shell. Da, yana bir force qilishimiz kerak. Hop. Lekin nimagadir callback kelmadi. Netga -nlvp. IP-shkani ham to'g'ri bergandim. Qayta kirib ko'ramiz. Okey, password topildi. Super password. Hop. Password beramiz. Kirdik. Da, o'chirib qaraylik. Red rules sistemni men olaman va unda qildi. Bu kutursin. If config olamiz. To'g'ri yo'naltiramiz. Echo IP adres berdim. Red rules.tcm xatga etc hostsga. Okey, etc hostsga qo'shildi. Qaraylik, red rule nimaga tcm. Okey. Da, red rules tcm. Bo'ldi, keldi, red keldi. Qo'yaman ko'radigan bo'lsanglar red. Hostname bilasizlar. Flag 2 bor. Flag 2 ni o'qimaymiz. Biz gitga qaraymiz. Okey, git. Qiziq. Git default tarzda bu bo'lmasligi kerak va bizda pkexec. Pkexec adashmasam cv lar bor edi. Pkexec cv deydigan bo'lsam keldi, bitta ko'ramiz. O'zi buni versiyasi qanaqa? Pkexec deydigan bo'lsam /version 0.5 ekan. 0.5. pkexec cv 0.5 ga exploit github deymiz. Pythonda agar skript bo'ladigan bo'lsa, o'sha Python skriptni olamiz. Okey, buni olamiz. Python code for pving buni ko'ramiz va hamcha yetadi. pving kit. Yana bormi ekan? Buni ham ko'rdik va buni ham ko'rdik. Okey, mana shuni ishlab turamiz keldi. Raytimga qaytaman. Git clone.
pk execni olamiz, Python 3 da serve qilamiz. Keldi buni cvni bundoq tarzda qilaylik. Exploit.py qilamiz va bu yerda Python serverni qilamiz. Slasham http server taksonda. Oh my. Demak, qaysi joyda ishlayapti ekan. Men buni botga qo'yishim kerak, chunki pezim o'zgardi. Exploitga o'zgartirganman. Men tmp ga qaytaman. tmp ga emas, to'xtaylik, pk execga qaytaman. Yoki shart emas keldi. wget http faqatgina IP adresimni men bila olishim kerak. IP adresim bor. Mana bu blue meni so'kib yotibdi qaldan beri. Keldik. IP skani berdim. Exploit.py. Ajoyib, okey berdim. LSHLA, exploit'im bor. Python 3, exploit.py. Do you want to choose a custom payload? Nope. PK must be setuid root. What? Setuid root. To'xtaylik, yoki bu boshqa pk execni qarayaptim. Pk exec. Qaraylik, bu yerda pk exec bor va bizda hatto home redni ichida alohida bitta pk exec bor. Shuni esingizdan chiqarmaylik. Gitni ichida adashmasam pk exec. Da. Demak, biz shu yerga berishimiz kerak. SUID ham turibdi. Qaraylik. Bizda nima qildik va nima qilishimiz kerak edi. Demak, men birinchiga rm-f exploit.py ni o'chirib turaman. Sababi men bu yerda tushunishim bo'yicha pez o'zgargan. pk exec tursa mayli. Kelamiz. Nano exploit.py va bu yerdan pk execni topaylik. Ctrl W bilan topsangiz bo'ladi. Yo'q, bizga pez unaqa emas. Bizda pez home red.git pk exec. Ajoyib, save qildim. Bu save turibdi. Men qaytaman botga. Ya'ni redimga shu yerdan yana qayta download qilib olaman. Ajoyib. Enter. Ajoyib. Python 3 exploit.py. Nope. Kutamiz. Balkim root olgandirman. Da, root. Ajoyib. Root. VMI. Root. ls. 3-flag. Ajoyib. Shu bilan da tugadi. Menga rosa ham yoqdi qiziq mashin. Videomiz ham 20 daqiqalik bo'libdi. Men o'ylashim bo'yicha sizlarga yoqadi. Ko'ringlar, tarqatinglar. Like bosishingizdan chiqmasin, podpiska va shu bilan birgalikda savollar berishingizdan chiqmasin. Endi sekin-sekin qarayman savollarga berishga, ya'ni savollar berganingizdan keyin javob berishga shortslarda harakat qilamiz. Chunki bir xil savollar примерно 30 sekundlik, 40 sekundlik video qilsa bo'ladi. Ko'ramiz bu narsani ham. Hammanglarga rahmat. Keyingisida ko'rishguncha